Assalomu alaykum, qadrli futbol muxlislari, e'tiboringiz markazida futbol vaqti kanali. Qadrli futbol muxlislari, barchangizga ma'lumki, yaqindagina Yevropa ligasi finali doirasida Villarreal hamda Manchester United jamoalari to'qnash kelishdi. Uchrashuvning asosiy va qo'shib berilgan vaqtlarida ham durang qayd etilgani uchun jamoalar penaltilar seriyasigacha yetib borishdi. Barchangizga ma'lumki, penaltilar seriyasida jamoalar 11 tadan penalti tepishga muvaffaq bo'lishdi. To'g'ri, bu juda ham ko'p. Odatda jamoalar 6 yoki 7 ta penalti tepishgandan so'ng qaysidir g'olib aniqlanadi, lekin bunisda 11 tadan penalti tepishdi va yakunda Villarreal jamoasi g'olib bo'ldi. Lekin futbol tarixida shunday penaltilar seriyasi bo'lganki, jamoalar 20 tadan ham oshiqroq bo'lgan penaltilar seriyasini tepishga muvaffaq bo'lishgan. Sezganingizdek, bugun biz sizlarga futbol tarixida eng uzoq davom etgan penaltilar seriyasi haqida ma'lumot beramiz. Qaytganday qadrli futbol muxlislari, bu safargi videoyimiz ham aynan sizlarning takliflaringizga binoan tayyorlandi. Aniqroq qilib aytadigan bo'lsak, mana shu obunachilarimizning takliflariga binoan tayyorlandi. Agarda sizda ham qandaydir kreativ takliflar bo'lsa, marhamat qilib kommentariyalarda yozib qoldiring. Ana endi esa biz videoni boshlaymiz. Qadrli futbol muxlislari, o'tgan videoyimizdagi sirli futbolchi Belgiya terma jamoasi hamda Inter jamoasining eng mashhur futbolchilaridan biri Lukaku edi. Juda ham ko'pchilik futbol muxlislarimiz mana shu futbolchining ismini to'g'ri javob berishdi. Lekin aynan mana shu 5-chi ishtirokchimiz eng birinchilardan bo'lib to'g'ri javob berishdi. Agarda sizning ham kommentariyalaringiz bizning videolarimizdan joy olishini xohlasangiz, mana shu sirli futbolchini aniqroq qilib aytadigan bo'lsak, karyerasiga qarab sirli futbolchini ismini eng birinchilardan bo'lib to'g'ri javob bering va keyingi videoda aynan sizning kommentariyangiz joy olishi mumkin. Qadrli futbol muxlislari, bugun biz sizlarga imkon qadar eng yirik turnirlardagi eng uzoq davom etgan penaltilar seriyalari haqida ma'lumot berishga harakat qilamiz. Bilasizmi, 2007-yilda yoshlar Yevropa chempionati doirasida yarim final uchrashuvida Gollandiya hamda Angliya terma jamoalari to'qnash kelishadi. Mana shu uchrashuvning asosiy daqiqasi 1-1 hisobida yakunlanadi va qo'shib berilgan daqiqalarda ham jamoalar gol urusha olmaydi. Angliya terma jamoasi hamda Gollandiya terma jamoasi penaltilar seriyasigacha yetib borishadi. Penaltilar seriyasida esa jamoalar naqd 16 martadan penalti tepishga muvaffaq bo'lishadi. Tasavvur qilyapsizmi? Jamoalar jami bo'lib 32 marotaba penalti tepishgan va mana shunday uzoq davom etgan penaltilar seriyasida gollandiyalik yoshlar 13-12 hisobida g'alaba qozonishga muvaffaq bo'lishgan. Bilasizmi, angliyalik futbolchilarning mag'lubiyatiga ularning murabbiyi shunday izoh bergan: bizlarning asosiy futbolchilarimiz jarohat olishdi va ularning o'rniga tajribasizroq futbolchilar penalti tepishdi, balki shuning uchun ham uzoq davom etgan penaltida biz mag'lub bo'ldik degan. Bilasizmi, turkiyalik futbolchilar ham penaltilar seriyasini uzoq davom ettirishni juda ham yaxshi ko'rishadi. 1999-yilda Turkiya Kubogi doirasida Glençlerli hamda Galatasaray jamoalari to'qnash kelishadi. Mana shu uchrashuvning asosiy daqiqasi hamda qo'shib berilgan daqiqalarda durang qayd etilganligi sababli jamoalar penaltilar seriyasigacha yetib kelishadi. Lekin bu uchrashuvda darvozabonlar xuddiki yo'qdek edi. Chunki jamoalar umumiy bo'lib 17 tadan penalti tepishgan bo'lsa, borug'i eng oxirgi penaltini Glençlerli jamoasining darvozaboni qaytarishga muvaffaq bo'ldi. Tasavvur qilyapsizmi? 34 marotaba tepilgan penaltining borug'i bittasi qaytarilgan va yakunda Galatasaray jamoasi 16-17 hisobida mag'lubiyatga uchrashga majbur bo'lgan. Ba'zida darvozabonlarning birgina qahramonligi ham hammasini barbod qilishi mumkin va jamoasiga g'alaba keltirishi mumkin. Bilasizmi, Angliyaning quyi ligasi, ya'ni Championshipda ham rekord yaqindagina yangilandi. 2020-yilda Taunton Taunty hamda Truro City jamoalari to'qnash kelishdi. Mana shu uchrashuvning asosiy va qo'shib berilgan daqiqalarda hisob 2-2 bo'lib yakunlandi va jamoalar penaltilar seriyasiga yetib kelishdi va penaltilar seriyasida naqd 34 marotaba, aniqroq qilib aytadigan bo'lsak, har bir jamoa 17 marotabadan penalti tepishga muvaffaq bo'lishdi va yakunda Taunty jamoasi 12-11 hisobida g'alaba qozonishga muvaffaq bo'lishdi. Ana endi esa Premier Ligani rekord haqida ma'lumot beramiz.
2014-yilda Angliya Premier Ligasi jamoalari Liverpool hamda Middlesbrough jamoalari Angliya Kubogi doirasida to'qnash kelishadi. Mana shu uchrashuvning asosiy va qo'shib berilgan daqiqalarida durang qayd etilganligi sababli jamoalar penaltilar seriyasigacha yetib kelishadi va penaltilar seriyasida har bir jamoa naqd 15 marotabadan penalti tepishga muvaffaq bo'ladi va jami bo'lib 30 marotaba tepilgan penaltilar seriyasida Liverpool jamoasi 14-13 hisobida g'alaba qozonishga muvaffaq bo'lgan va bu Angliya Premier Ligasi jamoalari ishtirok etgan penaltilar seriyasining eng uzoq davom etgani. Ana endi men sizlarga futbol tarixida qayd etilgan rekordlar, ya'ni penaltilar seriyasini uzoq davom etishi bo'yicha o'rnatilgan rekordlar haqida ma'lumot bersam. 1988-yilda eng birinchi rekord o'rnatilgan. Argentinaning Juniors hamda Racing jamoalari to'qnash kelishgan va mana shu uchrashuvda jamoalar naqd 44 marotaba penalti tepishga muvaffaq bo'lishgan. Umumiy hisob esa 20-19 hisobida Argentina Juniors jamoasining g'alabasi bilan yakunlangan. Mana shu o'yinda jamoalar naqd 22 marotabadan penalti tepishgan. Umumiy hisobda esa 44 marotaba penalti tepishgan va birinchi penaltining eng uzoq davom etishi bo'yicha rekord o'rnatilgan. Argentinalik futbolchilar o'rnatgan jahon rekordini esa 2005-yilda Namibiyalik futbolchilar yangilashga muvaffaq bo'lishgan. Namibiya Kubogi doirasida Capavilla hamda Sevilla jamoalari to'qnash kelishgan va mana shu uchrashuvning asosiy daqiqasida qo'shimcha daqiqasi durang bilan yakunlanganligi sababli jamoalar penalti tepishga muvaffaq bo'lishdi va penaltilar seriyasida jamoalar naqd 48 marotaba, aniqroq qilib aytadigan bo'lsak, har bir jamoa 24 marotabadan penalti tepishga muvaffaq bo'lishgan. Va yakunda 17-16 hisobida Capavilla jamoasi g'alaba qozongan va 2005-yilda argentinaliklarning rekordi yangilangan. Futbol tarixida eng uzoq davom etgan va Guinnessning rekordlar kitobiga kiritilgan penaltilar seriyasi. Bilasizmi, 2016-yilda Chexiyaning 5-chi divizion jamoalari Bate 1930 hamda Freshtag jamoalari to'qnash kelishadi. Mana shu uchrashuvning asosiy va qo'shimcha daqiqalar durang bilan yakunlanganligi sababli jamoalar penaltilar seriyasiga yetib kelishadi va penaltilar seriyasi shunaqangi ravishda cho'zilib ketadiki, bu cho'zilish jahon rekordini o'rnatish bilan yakunlanadi. Umumiy hisobda jamoalar 52 marotaba penalti tepishga muvaffaq bo'lishadi. Ya'ni har bir jamoa 26 marotaba penalti tepadi va yakunda Bate jamoasi 21-20 hisobda g'alaba qozonib, Guinnessning rekordlari kitobiga kirishga muvaffaq bo'lishadi. Bilasizmi, qadrli futbol muxlislari, aslini olganda futbol tarixida eng uzoq davom etgan penaltilar seriyasi Angliyaning yosh bolalari o'rtasidagi chempionat, ya'ni Angliyaning junior jamoalari o'rtasidagi chempionatda qayd etilgan. Mana shu chempionat jamoalarining o'rtasidagi tepilgan penaltilar seriyasida jamoalar naqd 116 marotaba penalti tepishga muvaffaq bo'lishgan, ya'ni har bir jamoa 58 marotabadan penalti tepgan va yakunda 55-54 hisobida yakunlangan. Lekin bular, ya'ni junior jamoalar bo'lgani uchun, bu rasmiy ravishda hisobga olinmagan va Guinness rekordlar kitobiga kiritilmagan. Qadrli futbol muxlislari, o'ylaymanki, tanlangan mavzu va video sizlarga manzur bo'ldi. Video haqidagi fikrlaringizni kommentariyalarda yozib qoldirishni unutmang. Biz bilan qoling, ishoning, siz futbol haqidagi eng yaxshi kanaldasiz. Xayr, salomat bo'ling.